Assalomu alaykum, Penoblok Xorazm kanali obunachilari. Bugun 28 mart 2025 yil. Xudo xolasa, hozir sizlarga gipsa bloklarimizni narxlarini, razmerlarini ko'rsatib o'tamiz. 3 kun 4 kun bo'ldi video chiqarmaganima. To'g'risi ham ish ko'payib ketdi. Zakazimiz bor, shuni tezlashtirib chiqaradi deb video syomka ham bir vaqt bo'lmadi. Shuning uchun hozir bir o'sha azonda ish boshlamadik hali, bolalar kelmadi. Shundan bir qisqacha bir video syomka etib o'ting dedim. Toza kelganlara narxlarni ko'rib chiqasizlar, sifatlarni baho beraverasizlar. Manzillarimiz Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Drujba shahrida joylashgan. Bundan oldingi videolarimni ko'rsangiz, batafsil manzillari to'liq tushunib olasiz. Pastdagi nomerlara WhatsApp, Telegram, Imo orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. Agarda musofirda bo'lib turib telefon tushirmasangiz, ana internet orqali bemalol bog'lanishingiz mumkin. Постоянно ishlab turadi internetimiz. Demak, gipsa bloklarimizga keladigan bo'lsak, boshlab razmerlarni aytib o'tamiz. 60 30 20 razmer gipsa blokimiz 16 ming so'm доставка si bilan kelishiladigan. Buni 40 kilo gipsdan chiqaramiz. 40 kilo gipsdan 3 dona chiqadi. Har qaysini 2 kilodan sement tushadi. 6 kilo sement. Bahosi 16 ming so'm kelishadi. Лоток imiz 14 ming so'mlik. 30 20 60 razmer bo'ladi. Sesmamiz 14 ming so'm. Buni ham kelishiladi. Pastdagi bloklarimiz shu 16 ming so'mlik. Xudo xolasa, shu kun ertang zakazimiz 5 ming dona zakazimiz tamom bo'ladi. Keyin yana дальше davom ettiraveramiz. 16 ming so'mlik blok bular pastdagilar. 14 ming so'mlik blokimiz yuqorida bor. Bugun dastlab ketamiz xudo xolasa Drujba sho'ra Qizil Askara 450 dona gitadi. Undan tashqari yana zakaz olib qo'yganmiz. Bular sho'ri o'zida hozir 1000 dona bor. 1000 donasi ham xudo xolasa bugun ketsa yorisi, ertaga yorisi ketsa bu yer takror bo'ladi. 14 ming so'mlik blokimiz qolmaydi. Shu 2-3 kunlikda yomg'ir yog'gani shu bloklarimiz sal qurishi yana biroz cho'zildi. Chunki ustuna yomg'ir tushgandan keyin sal nima deydi, bo'shashadi. Endi hozir quyosh chiqib, shamol bo'lib turibdi. Xudo xolasa bugun yana o'z holiga qaytadi. Yuklab yuklab yuboramiz. Ular ham video syomka etib, xudo xolasa ko'rsatamiz. Gipsimiz bor. Manzil shu tarafina, центральный yo'l ustida o'zi. Hazorasdan kelishin. Jem zavodda o'tib kelasiz, yana o'ng qo'lingizda мойка bor. Мойка dan o'tgandan keyin chap qo'lingizda Drujbani больница siga ketadigan yo'l. O'ng qo'lingizda Ravel Texi arkasida bo'ladi. Drujban центр dan kelishingizda chap qo'lingizda Ravel Tex arkasida ishxonamiz. O'ng qo'lingizda больница yo'li. Telefon nomerlarimiz bor, yana pastda bog'lanaverasizlar. Demak, 14 ming so'mlik bloklarimiz. Ina. Yaxshi holatda. Endi yomg'ir salgina ustuna tushgandan keyin usti nam bo'lgan. Endi bu yana quridi xudo xolasa hozir обед dan keyin dastlab ketamiz. Обед dan уже tayyor bo'ladi ular. Buni ustlari tushgan, telari qattiq. Shu avvalgi videoda ko'rsatganimdek qattiq bular. Razmerlar точный 14 ming so'mlik deganim. Arka 16 ming so'mlikka 2 kilodan sement tushgan, bunga 1 kilodan tushgan. 40 kilo gipsdan chiqqan, 1 kilodan sement tushgan. Razmerlar shu 20 30 60 gipsa blokimiz. Доставка 14 ming so'm kelishiladi xudo xolasa. Keyin pastda ko'rsatib o'tamiz. Лоток larimizni bir 200 dona zakaz edi. Bu ikki joy bu. 200 dona zakaz edi. Buni zakazga to'xtatmay bir 600-700 baring 1000 donani chiqarib tashlajakman. Chunki seli sezon bundan ko'p kerak bo'ladi. Ina bolalar ina az biraz. Endi bu yerda лоток imiz bor. Ina banam bosganmiz ina, bu yana bosib turibmiz. Bu yerdan ham bor, ana bu yerdan ham bor. Xullas bu narsadan ko'paytiramiz. Kolondan ham xudo xolasa, uni ham ko'paytirish rejamiz bor. Uni ham bosib bosib qo'yamiz. Kimga kerak bo'lsa olib ketaveradi. Перегородка larimiz, ina, перегородка lar ham shu aytganimning kunina 10 dona, 20 dona chiqib turibdi. Bulardan заказ yo'q пока. Lekin bir joyi bor, bir плюс i bor buni. Ina bu 16 ming so'mlik blok chiqarib turibman-ku hozir. Oshining evazini bular mustahkam bo'lib chiqib turibdi. Chunki bunga vaqtida 14lik yangi sement ozroq chiqaribman. Bunga vaqtida shu 1 yil 16lik bosib kelayotirgan bo'lsam, sementini ko'paytirib, bular shunday bo'lib kelyapti. Rangidan go'mgo'k. Bular shunday sifatli bo'lib, katta bo'ladi, xudo xohlasa. Ina bulari ana arkalari ana bu yerda ko'rinib turibdi. Bular yangi 14 ming so'mlik blok chiqargan vaqtimda chiqarganman. И bular 16likda chiqib turibdi. Xullas, размер lari shu 30 12 60 bo'ladi. 9 ming so'm доставка si kelishilardan. Hammasi kelishilardan. Kommentariyada qimmat ekan-ku, bundan gap bo'lmasin. Albatta kelishtirib beramiz. Pastga tushsak, rasmiy blok bo'ldi bu yerda. Rasmiy blok 4000 dan ziyod bo'lsa, 4,5 ming dona. Bugun buni xudo xohlasa 5000 ga ildiramizdan to'xtatamiz. Ana 14likdan chiqarmasak, pastda 14likdan qolmadi. Yuqorida bu o'g'lim yetadi. Bugun ertang takir bo'ladi. Hali доставка ga kelsalar, съёмка sini chiqaraman uni ham. 16lik endi to'xtatsak edik buni. Bir 2 kun burun to'xtatib 14likdan kuyjak edik. Man aytdim, shuni to'xtatmali, до конца kuyalidan bir arkayin bo'lib o'tirari. Keyin boshlaymiz deb. Bundan заказ olaveramiz, yana заказ bo'ladigan bo'lsa, telefon urib gaplashaverasizlar. Ina şeylarni ko'rsatmadim. Yomg'ir suv bo'lib yotmadi. Blokimizda hech qanday ta'sir qilgani yo'q. Просто ozgina nam bo'ldi. И bu yana qurib ketadi, yana o'z holiga qaytadi. Yo bir erib oqqan yeri yo'q. Yana bir boshdan qurib boshlayapti. Yana o'z holiga qaytib. Yana o'z holiga qaytyapti, xudo xohlasa. Sementimiz shu 550 marka ishlatamiz. Premium degani gapda hozir ultra deb premium degani toza, ham sementlari bahosina o'zgarish bo'ldi. Bir xolta sementi 550 markani 38 ming so'mdan olib o'tirib edim. Endi 38 ming so'mdan Xazariston kelib beradi dedilar. Доставка etib Xazariston. Endi bir odam bilan ishlashamanda men gips ham, masalan, sement ham va порошок ham, shular ham hammasini bir odamdan olaman. Bir odamdan olgan evazini Xazariston keladi dedilar. Bir yerdan olsam bo'ladi sement arzonroq. Lekin shu bir odam bilan ishlashgandan shuni olib o'tiribman hammasini. Sementda o'zgarish bo'ldi uka dedilar. Oqshom kelib tashladilar 30 xolta. 5 ming so'm mindi dedilar. 43 ming so'm. Xoltasini 43 dan berdilar. Yana bilmadim. Endi surishtirib, me'dachilik etib o'tirmayin dedim. Shu bahoni aytdilar. Yaxshi deb olib qoldik. 550 marka premium 43 ming so'mdan Xazariston keldi. Endi yo'l ham baribir yo'l доставка puli qo'shgandilar balkim, bilinmay, unisini ko'ramiz. Toza chiqqan bloklarimiz 20sida, 19ida, 18ida, bu yerda 27sida, 27, 26, 26 bloklarimiz rangi aytib turibdi o'zi. Sementim ko'p deb o'zi ajoyib. Ina. 30, 20, 60 размер. Demak, videoni ko'rib chiqarasizlar. Toza kelganlar albatta bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Shunday foydali video chiqarib boramiz. Kimadir foydali, kimadir foydasi yo'q. Xullas, ko'rib boraverasizlar. Yaxshi likelar urib. Kommentariyada o'zi izohlaringizni qoldirib. Yana bir marta aytib o'taman. Ish hozir ayni paytda zo'r joynagan vaqti sezondan sezon. Shuning uchun bu arada video chiqarmayman qasam uzunli. Qo'l qo'la el ele deydi-ku. Xullas, Xudoga shukr, ish ajoyib. Ishingni hozir bolalar yemasdan burun bir ozgina video съёмка qilayin dedim. 25-da chiqqan. Ko'rib borarsizlar esa videomizni. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda omon sog'ina ko'rishguncha.